himoya orderlari haqida ham yangilik kutilayotgan ekan. Shu paytgacha faqat ayollarga zo'ravonlikka uchragan yoki boshqa bir holatlarda ayollarga tatbiq etib kelinayotgan bo'lsa, bundan buyon bu himoya orderlaridan erkaklar ham foydalanishi mumkin bo'lar ekan. Albatta, bu hozircha loyiha 16 noyabr kuni bu deputatlar tomonidan ko'rib chiqiladi, muhokama qilinadi. Bu yangilikni mazmuni haqida ham bir qisqacha ma'lumot berib o'ting. Nima o'zgaradi amaldagi tartibdan? Himoya orderlarini qo'llash oldin xotin-qizlar zo'ravonlikka uchragan vaqtdan boshlab himoyaga olar edik. Endilikda mana shu qonun loyihasi bilan erkaklarga ham qo'llaymiz va voyaga yetmaganlarga ham murojaatlari bo'yicha qo'llaymiz. Nima degani himoya order degani? Bilasiz, qonun bilan o'zi hammani huquq manfaatlari himoyalanib qilingan. Ya'ni jinoyat kodeksi jinoyat ta'qib qilish orqali ma'muriy huquqbuzarliklar bo'lsa, agar ma'muriy ta'qib orqali albatta chorasini oladi. Shunga qo'shimcha ravishda qonun qabul qilinganki, himoyaga olish, ya'ni shaxsi ikkinchi shaxsdan ma'lum bir vaqtga cheklov o'rnatish, suhbat qilinishini yaqinlashishini va ma'naviy va moddiy zararini qoplab berish cheklovlari o'rnatiladi. Bu ko'plab qo'ni qo'shnilar o'rtasida, oilada, er bilan xotin o'rtasida yoki rahbar bilan xodima o'rtasida bo'lardi. Ko'p talablar bo'ldi. Mana shu himoya orderlari yaxshi ishlaganligi, profilaktika inspektorlarimiz tomonidan himoyaga olingan shaxs davlatni qo'lida bergan himoya ordenini olgan jabrlanuvchi qo'lida himoya order bo'lgandan keyin haligi zo'ravon ham uni oldiga yaqinlashga qo'rqib qoldi. Chunki yaqinlash mumkin emas ekan. Shu orqali tarbiya qilish mumkinligi. Xuddi shunday erkaklarga nisbatan qo'llanishi ertaga deputatlar tomonidan ma'qullanadigan bo'lsa, ayniqsa bu qo'ni-qo'shnilar o'rtasida, korxonalar, ishchi rahbar o'rtasida juda ham natijasini beradi deb o'ylayman. 98% himoya orderi olgan jabrlanuvchilar tomonidan jinoyat sodir etilishi sodir bo'lmadi. To'g'risini aytishim kerak, juda ham katta natija berdi. 1.5 yillik eksperimentdan so'ng mana shunday qarorga keldik. Deputatlarimizga ertaga yana tushuntirib beramiz. 98% ayollarimiz zo'ravonlikka duch kelmadi mana shu himoya orderidan keyin. Shu mexanizm ish bergani uchun bu yangilik amaliyotga xuddi shunday. Hozirgi vaqtda mana xotin-qizlarimiz bilan ishlaydigan inspektorlarimiz ham bor. Xuddi shu profilaktika inspektoriga ishlaydigan tizim aynan xotin-qizlar muammolari bilan ishlaydi va jinoyatdan jabrlanish holatlarini oldini olish uchun mana shu xodimalarimiz o'rtada koordinator himoya order berilishini elektron tizimini qilib berganmiz. Uni elektron tizim orqali qancha xodimlarimiz himoya orderini ishlatayotganligini bildirish mumkin. Yaqinda ma'muriy javobgarlik kodeksiga ham 206.1 ma'muriy javobgarlikka tortish to'g'risida, ya'ni o'sha himoya ordenini buzganlik uchun ma'muriy huquqbuzarlik yo'lga qo'yildi. Men o'ylaymanki, bu xotin-qizlarga berilgan himoya orderlari qolganlarga ham juda ham katta effekt natijasini beradi.